Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana men Islombek. Bugun sizlarga bugun yana kep qoldi. Yangi kub kubiklardan keldi. Shularni sizlarga obzorini chiqazmoqchi edim. Olmoqchi bo'lganlarga ertaroq olishlikni maslahat beraman. Sababi kub kubiklarimiz tez tugab qolayotganligi uchun bizdan keyin xafa bo'lib yurishligi mumkin. Nimaga olib qolmadingiz, anaqa qilmadingiz deb biz olib qololmaymiz. Kelgan kublarni sotib olishimiz kerak. Chunki kublar zakaz berib oldindan keyin ololmay qolishi mumkin. Ya'ni menga olib qo'ying deb turib keyin ololmay qo'y, har xil vaziyat bo'lishi mumkin-da, ololmay qolishi mumkin. Shuning uchun biz kelganda biz hech kimga va'da bermaymiz, olib qolamiz deb faqat sotib yuboramiz. O'shanga bugun yana yangi kundarimiz keldi. O'sha narxlari ozgincha ko'tarilgan, sababi bu bizni aybimiz emas, yo tarafda biz ovutgan odamlardan ularda ham ayb emas. O'sha xullas rastamoshga kirib kelish va anaqalar qimmatlashib ketganligi uchun, dollar kurslari oshganligi uchun ular ham narxlarni bizga ko'tarib sotishdi. O'shaning uchun do'stlar, ozgincha o'zgarishlar bor. Uzog'i 5000, bitta kubda 10000 razinsasi bilan kirib kelmoqchi. Ya'ni mana bu kubikimizni bilasizlar. Buni endi vakuumli holatda kelgan ekan. Mana bu kubikimizni. Bu ham o'rtasi aylanib xuddi spindlga o'xshab harakatlanadigan kubik. Buni ham narxlarini chiqazaman. Adashmasam buni narxi 30000 so'm. Shunaqa narxda keldi-da. Adashmasam shunaqa edi. Buni bilasizlar, abzon chiqarganman oldingi videolarimizda. Va keyingi yana shunaqa narxdagi kelgan kubiklardan do'stlar, bundan atigi ikkitagina kelgan. Agar tezroq ulgurib qolsanglar olib qolishinglar mumkin, juda kam kelgan kublar. Уже u yoqda ham tez tez sotilib ketyapti. Man уже bir haftaga bormasdan ularda уже qolmay qolyapti. A manda kecha kelgan kubiklardan man bu kilo mix kubikimiz ham уже qolmadi manda. Bugun yana ikkita olib keldim. Ularda ham oxirgi ikkitasi qolgan ekan do'stlar. Mana shu ikkita kimga nasib qilgan bo'lsa, o'shalarga nasib qilgan bo'ladi xullas. Manda shu 2 kilo mix kubik qoldi. Buni narxi o'sha 75000 mida, adashmasam-da shunaqa narxda sotiladi. 2 yana kelgan do'stlar. Va keyin yana sizlarga ko'p paytdan beri va'da berib kelayotgan olib kelamiz deganlar mana keldi. Ya'ni square kubik keldi. Square kubikini bu ham adashmasam 25000 dan qo'ygandi, bu ham shu 30000 narxga ko'tarildi, sababi shunaqa narxlarga kelyapti. Mana do'stlar, buni ko'pchilik zakaz berganda, shu zakaz berganlar uchun tezroq olib qo'ysanglar, bizdan javob ko'p olib kelmadim men o'zimga. Yana ularda ozgincha kam qolgan, tez ketadi ularda. O'shanga ularda yana olib qolib nima qilib berishimiz mumkin sizlarga. Faqat tez keling bilan do'stlar. Men bu safargi tovarlar juda tez sotilib ketyapti, oxirgi safardagilar. O'shaning uchun ulgurib qolishingiz mumkin. Square kubik. Yana bu ham adashmasam 30000 so'm. Yana to'liq batafsil kanal Telegram kanalimizga chiqazaman. Bundan ham kam kelgan. 3ta 4ta 5ta chamam olib kelganman bu kub rubikni. Ulgurganlar ulgurib qolsin do'stlar. Xo'sh, keyin yana bitta kub rubikimizdan. Adashmasam skub kub rubikimizdan narxini sal qimmat qo'ygan bo'lsa kerak. Adashmasam buni narxi sal yana arzonlashgan bo'lishi kerak. Sababi men oldin boshqa joydan olganman, bu safar boshqa joydan oldim. O'shanga buni narxi sal ozgincha o'zgarib keldi. Buni narxi adashmasamda 30000 so'mga tushgan. Oldingiz 45000 qo'ygan bo'lsam kerak. Chunki u shunaqa narxda kelgan boshqa joydan. Bu yerda tartib qolmagan. Bundan qolmasa undan olib kelaman, undan qolmagan bo'lsa undan olib kelaman. Xullas shunaqa, hammasi joyida har xil sotadi do'stlar. O'shaning uchun narxiga ham rozi bo'lib, xudo xolisa, o'g'risa va yana yangi kelgan kubiklar. Men buni juda ko'pchilik so'rashdi. Aslida ko'pchilik menda qolmagan desam ham juda ko'pchilik so'rashurdi. Mana keldi bunisi. Bu kubikni terishga o'rganganmiz. Windmill kubiki aylanishlari zo'r. Olib baraka topasizlar xudo xolisi. Buni narxi sal qimmatroq adashmasam. Buni narxi 35000 so'm, 35000 so'm yoki 40000 edi. Narxini chiqazaman xudo xolisi Telegramdan. Shunaqa edi. Telegram kanalimizga chiqsaman. Buni kubik buzilsa g'alati shakllarga kelib qoladi. Mana juda ajoyib shakllar yasasa ham bo'ladi. Вот mana bu kubikda. Zo'r kubik, xullas zo'r. Osiylar haqiqatdan kolleksiyalarga yig'ib qo'yadigan kubiklardan sanaladi. Zo'r kubik. Bundan ham juda kam kelgan. 4tami olib kelganman. Keyingi sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan kubikimizga anaqa piramida bor-u, piramidani juda kam qolgan ekan. Adashmasam oxirlarini olib kirishga ulgurdim. Oxirlarini va yangi kubik sizlarga pentakl kubikini ko'rsatmoqchiman sizlarga. Pentakl. Miyasini chaqiraman.
Başım ağrıtamam degen obunachilar uchun juda zo'r kubik Rubik pentakl. Mana bu kubik Rubikki o'rtalari ham, chetlari ham buzilib ketadi, har xilcha bo'lib, yana plus yetmaganiga bu yulduzcha holatda terilishi kerak va yonlarini xuddi nimaga o'xshab terish kerak? Mega mingisi bir tarafni terasi, o'zi shunaqa qilib qolganlarini yig'a olishingiz kerak. Faqat uni boshqa joylari buzilib ketib qolishi ehtimoli katta. Shunga mana mamtudan to'g'rilab olib aylantirishingiz mumkin. Hamnaqasiga yoki mamnaqasiga aylantirishingiz mumkin, lekin bunaqasiga aylanmaydi hozir, chunki to'g'rilamasangiz aylanmaydi bu. Xullas shunaqa. Buni narxi ham chiqaraman. Narxi to'shin esimda emas. Buni narxi adashmasam. Xuddi shunaqa tipda skubimiz ham keldi. Anta ko'pchilik naklinka sizdan so'rashdi. Mana shunaqa materialda, shunaqa rang o'zgarmaydigan holatda skubimiz ham shunaqa 40 ming, 35 ming, 40 ming atrofida. Da shunaqa atrofida bizga kirib keladi. Agar zakaz beruvchilar bo'lsa, zakazlarni olib qolish, olib qolib etishimiz mumkin. Shu vaqtda keladi deb. Ну, undan ko'ra men mamuni tavsiya qilaman. Naklinkasiga ko'chib, qo'lingiz bo'lmasa ko'chmaydi naklinkasi. Ну, sifati yaxshiroq bo'lgan kubik Rubikdi buni. Aylanishlari tezroq, narigiga qaraganda siz so'rayotgan naklinkasizligiga qaraganda, magnitsizligiga qaraganda. Men shuni ko'proq maslahat beraman, shuning uchun olib keldim. Xo'sh, keyin ben bundan hem işte mi op geldim dostlar. İşte mi işte op geldim ben. Bundan önce de kim koydum? Yo bazar diyeyim, manaka diyeyim. Ulgur genler tesir op olsa ucu op koydum bu arada. Bu mesela. Ha, ben bu wine bir iki kıl rengi var. Ben manaka kıl. Ben manaka. Bunusu ve bunusu iki kıl rengi var. Halısı da burada, halısı da bunlar. Hoş. Kecha puzzle'larni chiqargandim. Siz yana qilaydim. Yana bitta yangisidan keldi. Yangisidan. Mana bunaqasidan keldi. Bonka degidan keldi. Mana. Bonka degini olaman deganlarga ertaroq olib qo'ydim. Buni narxi adashmasam 30 ming so'mdan edi. Mana. Zo'r bonka o'xshab yuradi. Chiqib ketdi. Xo'sh, yana yangiliklardan sizlarga. Mana buni sizlarga yetib keldi arzonroqidan do'stlar 13 ming so'mdan edi. 13 ming so'mdan. Ko'pchilik so'rashganda menda qolmagan edi, o'shanga 13 ming so'm, 14 ming so'm shunaqa edi. 14 ming so'm edi. Buni sifati normalli. Yaxshigina. Men chunki bosh shundan ishlatib foydalanganman va dar shundan ishlatganman. Chunki bu buni to'ta aylanish yaxshi emas. Men olgan paytda uni aylanishlari zo'r edi. Nu, sekin-sekin yaxshilanib ketsa kerak, xudo xolisa boshi shunaqa bo'lardi. Ya'ni men shundan hozir ham turib shunaqa kubik Rubikim to'g'risi. Shundan boshlab shuni terganman. Mana bunaqa qiyilardan termaganman. Bitta buni qolganlar aylanish yaxshi bo'lsa kerak. Ishlatilganda aylanish yaxshilanib ketadi buni. Arzon kubik Rubik ham sifati normalligini. Xo'sh do'stlar, mana shu kubik Rubiklar keldi sizlarga bugun. Xudo xolisa zakaz beradigan bo'lsanglar faqat tezroq zakaz berib qo'yinglar, tugab qolgandan keyin nima deydi, o'kkirab yurish kerak emas deydi-yu shunaqa. Do'stlar, xudo xolisa bugun sizlarga 2-2 kubik Rubikimizni test terish usullarini video davomida ko'rsatib o'taman. Yuqorida ko'rsatib turilgan Telegram linkimiz orqali kuchukcha Mustafa chiziqchi kubik deb yozsanglar, bizani kubik Rubik kanalimizga kirib kelasizlar kerak. Kubik Rubik savdosi degan kanalimiz Telegramda 400 dan oshiq hozircha obunachimiz bor. Bugungi sana bo'yicha xudo xolisa ortiq ko'paysa kerak. Xullas, shu do'stlar, unda keyingi darslarimizda ko'rishguncha sizlar bilan hozircha Hayır.